amerikalik birodarlarimiz video rolik jo'natibdi agar ko'rgan bo'lsanglar internetlarda ko'chada jurnalist bir negr odamdan so'rayapti ro'zamisan desa ha ro'zaman deyapti hozir ro'zangni ochasanmi ro'zangni ochsang roza man sanga o'sha iphonning eng oxirgi rusumdagisini beraman o'n ikki so'mi bor ekan shuni beraman deyapti ochmayman deyapti endi o'zicha haligi qilgan yerda bir video ishlagan bir uzun ko'ylak kiygan bir yigit o'tib ketdi san musulmonmisan san musulmonman deyapti hozir mana shu suvni beraman ichasan agar ochsang shu iphonni beraman deyapti ochasanmi ochaman deyapti negir hayron man och mana beraman desa suvi ochyapti bakalashkani negir haligi bolani qo'lidan uzun ko'ylak kiygan qo'lidan haligini tortib olyapti bakalakai torti suvni to'kib tashlayapti ichmagan jurnalist aytati suv yerga to'kilgan suvni ichasanmi mana shu iypfonni olsa yotib ichmoqchi boyagi yotib ichmoqchi bo'ldi negir itarib nari yoqqa ichmagin deyapti keyin haligi jurnalistka bilan boyagi yigit biza yashirin kamera qilayotgandik sani bir e'tiqodingni allohga bir muhabbatingni bir ibodatingni ro'zaga bo'lgan muhabbatingni bir sanamoqchi edik skriti kamera qo'yundik sanga rahmat mana shu iphone sanga deb boyagini o'sha negirga negirgabe taqvo bu taqvo qarang bizlar qancha yeb ichganlarni ko'ryapmiz Voy ko'chadan chiqib kelyapman ikkita kop katta kop katta 25 lardagi yigit bemalol ko'chada mороженое yeb ketyapti mashinani to'xtab oynasini tushirdimda men aytdim do'stlarim birodarlarim bu roza ku dedim ro'zada uyalmaysizlarmi desam bo'ynini egib turibdi ey lohal aytib qo'yish kerak bu narsani lohal aytib qo'ying ko'chada ketayotgan tanishmi notanishmi bashara musulmonmi aytib qo'yish kerak birodar ro'zada uyaling uyed, sal hayo qiling bizlar shuni aytmaganligimizdan hozir ko'cha ko'yda bemalol musulmonni bolalari yeb ichib yuribdi buni kim eslatadi kim aytadi bu narsani bir yurtga balo kelsa yaxshi yomonga barobar kelar ekan yaxshiga ham kelar ekan iymonli ibodatli taqvodir o'shanga ham kelar ekan yomonga ham keladi nima uchun unga keladi desa yomonlarni yomonlig'idan qaytmaganligi uchun balo kelsa yaxshilarga keladigan balo o'shalarni yomonligdan qaytarmaganligi uchun kelar ekan xudoy toborakva taolo sizlar ey rasulullohni ummatlari dunyoga chiqarilgan ummatlarning eng yaxshilari bo'ldilaringiz deyapti nimadan yaxshi qaysi nima amalimiz bor yaxshiligimiz hech kim minmagan mashina mindaisligimizmi yo hech kim yashamagan rasululloh sahobalar yashamagan uylarda yashashimizmi ular tutmagan telefonni qo'limizda tutishligimizmi ular